Играл на гитаре, она пела "Кунту майтан Kommentariyaga kirib, buni o'qimasdan iloji yo'q menimcha. Halol fohisha. Tavba qildim. Boshida ro'moli borligidan ko'tini xabari yo'q. Nega kulyapsizlar? Iymoni tepadan boshlab kiryapti-da, pastga ham borib qolar. Tepa mullo, past kayfullo. Homilador bo'lganimda aniq tug'ib qo'yardim. Tepa hijob, past ijod. Bu opani faqat boshi to'g'ri yo'lda ekan. Opani uyidagi oynasi beligacha ko'rsatadi chog'i. Noto'g'ri xayolga bormaymiz. Mush ishtonini topolmagandir. Shoshganda. Ishtonsiz, vijdonsiz. Shaytonni izdivatsiya qilyapti ekan. Ko'p topiladi, bosh topilmaydi. Issiqqa chiday olmagan, balki pishib ketgandir, chalg'imaymiz. Gibrid Soliha.